Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xubning цепочка larimizni 70 santimetrlisi keldi. Ko'rinishi 30-40 gramm вид ini beradigan, uzunligi 70 santimetrlisi anchadan bir kamayotgandi. Soni ko'p emas, uni kutib turganlar, so'raganlar ko'p. Успеть qilib olamiz. Bundan boshqacha modellari ham ko'p. Buni 60 santimetrlikni bir 3-4 xil размер i bor. Mana eng qalini, mana 50 grammli, bular faqat 60 santimetr. Mana 30 grammli. Mana ular o'sha 15-20 gramm вид ini beradigan variantlari. Bunaqa midasga o'xshagan varianti bor. Buramalarimiz bor. Mana yana bir xil medaz bor. Mana haqiqiy medazdan ham bor mana. Buni ham 60 santimetr, 55 santimetrlisi bor. Bemalol заказ beraverasizlar. Xudo xohlasa, bularni ham donalab обзор qilib berishadi.